Ayyamul Biz ro'zasining savobidan benasib qolmang. Ayyamul Biz ro'zalari har hijriy oyning 13, 14 va 15 kunlarida tutiladigan ro'zalardir. Hozir biz hijriy 1447-yil Zulqa'da oyida turibmiz. Ayyamul Biz ro'zalari milodiy yil hisobi bilan emas, aynan hijriy yil hisobi bo'yicha tutiladi. Bugun milodiy 28-aprel, hijriy yil hisobi bo'yicha esa 10-Zulqa'da. Demak, Zulqa'da oyining 13, 14 va 15 kunlari milodiy yil hisobi bilan 1, 2 va 3 may kunlariga to'g'ri kelyapti. 30-apreldan 1-mayga o'tar kechasida Ayyamul Biz kechalarining ro'zalarini tutishni boshlaymiz. Avval ham aytganimizdek, niyat avvalo qalbda bo'ladi. Til bilan aytish shart emas. Niyat qildim 3 kunlik Ayyamul Biz ro'zalarini tutishlikka deb qalbdan o'tkazishning o'zi kifoya qiladi. 1-may juma kuniga to'g'ri kelgani sababli bu kunda ro'za tutsa bo'ladimi deb savol berganlar uchun. Ayyamul Biz ro'zasini tutsa bo'ladi. Juma kuniga to'g'ri kelib qolgan bo'lsa ham. Faqatgina juma kunini o'zidagina ulug'lab ro'za tutsa bo'lmaydi. Doimiy tutib keladigan ro'zalar jumaga to'g'ri kelib qolsa, juma kuni ham ro'za tutsa bo'ladi. Bu 3 kunlik ro'za oson, lekin savobi juda ulug' ro'zalardan hisoblanadi. Ushbu ro'za haqida ko'pchilik bilmasligi mumkin. Yaqinlaringizga ham ulashing va ularning tutgan ro'zalari sababidan siz ham ajr mukofotlarga ega bo'ling. Alloh barchamizni tutgan ro'zalarimizni qabul qilsin. Amin.